I will always be thinking, men doim bu dahshatning oldini olish uchun yana nima qilishim mumkin edi deb o'ylayman. O'z joniga qasd qilish va ruhiy salomatlik haqida ochiq gapirilmaydi. Ismim Dorin, Evan Lohning onasiman. Men Elaine, Zenning onasiman. Evan 11 yoshida o'z joniga qasd qilib vafot etdi. Mening o'g'lim esa 18 ga kirishidan 1 oy avval o'zini o'ldirdi. I think what contributed to Evanning o'limiga turfa omillar sabab bo'lgan. To'g'ri, unda autizm bor edi va atrofdagilar bilan muloqotlarda qiynalardi. Buning ustiga maktabda ham bosim ostida bo'lgan. Chunki Singapur jamiyatida, ayniqsa o'g'il bolalar orasida raqobat kuchli. Ularning nazarida, ayniqsa Osiyo zehniyatida o'g'il bola uchun men ruhiy tushkunlikdaman deyish ojizlik ramzidir. Ular kuchli bo'lishlari va oilaning ustuniga aylanishlari kerak. Bir bola uchun bu haddan tashqari ziyod bosimdir. So that's a lot of stress for a boy to take. For Zen. Zen yoki mening oilam uchun irsiy bir omil ham mavjud edi. Faqat Zenning vafotidan keyin qarindoshlarim o'z boshlaridan o'tganlarini so'zlab berishdi. Aksariyat oilalar bunday muammoni sir tutishadi. Chunki bu jamiyat tarafidan uyat deb qabul qilinadi. Ota-onalar uchun o'z farzandlarining ruhiy xastaliklarini oshkor qilish sharmandalikka tenglashtirilgan. Bu narsa haqida ochiq gapirishsa, go'yo boshqalarga ham yuqib qoladigandek. Bu qotib qolgan qarash. Ular muammoni tan olishmaydi. Bolalarga kerakli yordamni berishmaydi. Iltimos ketma harakatini farzandlari xudkushlik qurboni bo'lgan onalar boshlashgan. Biz ruhiy salomatlik va o'z-o'zini o'ldirishni oldini olishga qaratilgan milliy dastur yaratishni talab qilamiz. Biz yoshlar o'zlarining zaif va muammoli tomonlari haqida so'zlashsa, bu ojizlik belgisi deb o'ylamasliklarini istaymiz. Biz ruhiy zo'riqish, salomatlik masalalari haqida gapirish qaytaga yaxshi ekanini urg'ulamoqchimiz.